Rustam Ajrodi qo'y. Gilamni 200 ming so'mga kelyapti, mahkam bo'linglar polvonlar qani. Qani gilamni 300 ming so'mga kelyapti, mahkam bo'linglar polvonlar, ko'ndalang turma, ko'ndalang turma. Keldi, keldi yuqoriga gilamni 300 ming so'mga solam. Mahkam bo'linglar polvonlar qani keldi, chiroyli keldi, Absattar mahkam bo'l. Qani gilamni 300 ming so'mga solam. Omadlari bersin Absattar polvon. Pastki marramizga Bekobodning polvoni Farruh polvoni. Pastki marramizga tashlab kelyapti. Tuya ko'rpa 50 ming so'm Bekobodning mashhur polvoni Farruh polvon. Guliston mana Beshkapada Axtiyar akamizning bek nomlari bilan Farruh polvon. Pastki marramizga tuya ko'rpaga yuqoriga Absattar polvon omadlari bersin. Farg'ona Qo'qondan Muhdir akamizni tayfunimi Absattar. Farg'ona Qo'qon mehmonlarimiz Muhdir akamizning tayfun nomlari bilan gilam 300 ming so'mga Absattar polvon. 62 Qo'ng'irboy Tursunqul Hoji polvonning o'g'illari. Mashhur polvonimiz Farg'ona Qo'qon mehmonlarimiz Muhdir akamizning tayfun nomlari bilan. Pastga engaytina tuya ko'rpa 50, qaytish plazma televizor 100 ming so'm solib.